Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Avtodesk Maya dasturini o'rganishda davom etamiz. GaperShade. Ushbu darsimizda sizlar bilan GaperShade oynasida ishlashni, materiallar yaratishni, ularni sozlashni hamda ushbu yaratilgan materiallarni obyektlarga qo'llab ko'rishni o'rganamiz. Buning uchun avvalo yangi sahna yaratib olamiz hamda ushbu yaratgan sahnamizga sferani qo'shib olamiz. Bu biz yaratgan materiallarni qo'llab ko'rishimizda kerak bo'ladi. Ushbu sferani duplikat qilib yonga surib qo'yamiz. Ya'ni ikki xil material yaratib, ushbu yaratgan materiallarni ushbu obyektlarga berib ko'ramiz. GaperShade. GaperShade funksiyasini, ya'ni panelini ochish uchun biz ekranimizdan ushbu tugma orqali yoki Windowsdan rendering GaperShade ga o'tib ochishimiz mumkin. GaperShade oynasini ochganimizda xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni materiallar ro'yxati, tekstura, render, ya'ni renderda render nastroykalarimiz, svetlar, kamera va hokazo. Biz hozir ko'rib chiqadiganimiz bu materiallar hamda bu yerdan obyektimizga kerak bo'ladigan materiallarni tanlab unga berishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun biz hozir ikkita material yaratib ko'ramiz. Arnold ni bosib AI standart surface materialini yaratamiz. Ushbu materialni ikkita yaratib olamiz. Siz ko'rib turgan panel bu node editor hisoblanadi, ya'ni materialimizga tegishli bo'lgan modlarni ko'rsatib beradi va o'ng tarafida ushbu belgilangan materiallarga tegishli bo'lgan sozlamalar mavjud. Bular bilan hozir tanishib chiqamiz. Nodlarni belgilab ushbu tugmachaga bosamiz. Ya'ni bu tartib bo'ylab joylab beradi. Materialimizni ro'yxat bo'ylab tanlaymiz hamda uni nomlashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, qizil. Ushbu materialimizni qizil deb nomlaymiz. Keyingi materialimizni sariq. Bizda endi ikkita material mavjud. Qizil materialni tanlab, colordan qizil rangni belgilaymiz. Ko'rib turganingizdek, GaperShade'imizni o'ng burchagida materialimiz qanday tusga ko'rinishini ko'rsatib beradi. Sariq materialimizni belgilab, sariq rangni beramiz. Endi ushbu yaratgan materiallarimizni obyektlarimizga berib ko'ramiz. Bizda ikkita obyektimiz mavjud. Hozircha ikkalasida ham bir xil standart material berilgan holatda turibdi. Endi biz bulardan birini belgilab qizil materialimiz ustiga sichqonchadan o'ng tugmani bosamiz hamda belgilangan obyektga ushbu materialni berib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, obyektimiz qizil tusga kirdi. Ikkinchi obyektimizni belgilab, materialimizdan sariq materialni belgilab, ushbu belgilangan obyektga tugmasini bosamiz hamda ko'rib turganingizdek reportimizda obyektlarimizni ranglari qizil va sariq tusga kirdi. Endi bularni render holatda qanday ko'rinishga ega bo'lishini ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga panel kerak bo'ladi. Buni yer sifatida ko'rib chiqamiz. Hamda svetsiz ko'rishning imkoni bo'lmaydi. Buning uchun biz
svet yaratib olamiz. Svetimizni joylab oldik. Gipershedimizni pastga tushirib, svetimizni biroz kuchaytiramiz. Hamda Arnold'dan render bo'limiga o'tamiz. Endi ushbu materiallarimizni render holatda qanday ko'rinishga egaligini ko'rib chiqamiz. Ushbu materiallarimiz render holatda xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Hypershade'ni ochamiz hamda ushbu materiallarimizdan birini materialini o'zgartirib ko'ramiz, ya'ni rangi yoki uni metal nisbatiga ta'sir o'tkazamiz. Uning uchun biz materialni tanlaymiz. Hamda ushbu tanlangan qizil materialimizga Hypershade'imizni pastga tushirib qo'yib, uning metal nisbatini oshirib ko'ramiz. Ya'ni metal holatiga keltiramiz. Ko'rib turganingizdek, ikkala sharchamizning materiali ikki xil bo'ldi. Biri metal, ikkinchisi oddiy. Va bu yerdan unga tushadigan nurning qanchalik kontrast yoki yoyilib tushishini ta'minlashimiz mumkin. Endi ushbu materialimizga tushayotgan nurning qanchalik kontrast yoki yumshoqligini ta'minlab ko'ramiz. Bu narsa, ya'ni materialimiz o'ziga tushayotgan nurni qanchalik yumshoq yoki aks qaytarish imkonini beradi. Hypershade'imizni ochamiz. Hamda obyektni belgilab, ushbu yerdan ko'rib turganingizdek ekranimizning o'ng tepa burchagida render holatda qanday ko'rinishga ega bo'lishini bu yerdan ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va bu yerdan xuddi biz render holatda ko'rganimizdek uning qanday holatga kelishini tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hamda rangini ham o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Sarı holatga qaytarib qo'yamiz. Shuning bilan bugungi darsimizni yakunlasak ham bo'ladi.